Assalomu alaykum yurtdoshlar, assalomu alaykum musofirlar. Sizlar Yarmanov TV kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Yarmanov Shahboz. Qadrli obunachilar, final to'yiga barchani o'sha kuni chaqirdik. Ko'pchilik kelmoqchi. Xudo xohlasa, egizaklar orzusidagi uy, ya'ni Qashqadaryo viloyati Boyg'undi qishlog'i, ya'ni Koson tumanidagi Boyg'undi qishlog'ida biz final to'y qilyapmiz. Barchani kutib qolamiz. Kelaman deydiganlar Yarmanov TV Telegram kanalida ya'ni lokatsiyasini tashab qo'yaman. O'sha lokatsiyaga qarab bemalol kelsanglar bo'ladi. Boyg'undaga kelsanglar, Ochil buvani uyi qayerda desanglar, o'zi olib keladi, xudo xolasa. Hozir ish jarayonlari o'zi so'nggi nimalari qoldi, ishlari qolgan. Hozir ranglar berish kerak, bo'yoq berish kerak, shular qilsak bo'ldi. Hozir mehmonxonaga ozgina rang yetmagandi, o'sha rangni olib keldik, mana shu rangdan. O'zi hamma tinchmi? Sog'liklar yaxshimi? Xudo xolasa. Bugun rang berishga harakat qilamiz. Menimcha o'zimiz rang bermasak hech kim rang bermayapti bu yerda. Lekin stechkalarim zo'r bo'libdimi deymanda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday siz, Ochil bo'? Yaxshi. Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Chachlar yo'qmi? Yaxshi, Xudoga shukr. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Sizlar zo'rmi? O'zingiz zo'rmi? Yaxshi. Salomlashib qo'ying obunachilarga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sağ salamat edirsizler mi? Çerçeve işleyemsizler mi? Ne yapıyorlar bize? Şikayet ya. Ne yapıyorlar? Şu an var onlar dinle. Peybetsiz de. Apalap gelerdi mi? Steşkelerim boptu bana hoca. Ha, steşke boptu. Steşkeler boptu. Daha haklısı. Üyde kim var? Üyde şöyle. Ben bayrağı çekmiştim ya. Çanazı bana kayırdı. Ben yurt dedikten. Mana o'zi steshkalar chiroyli bo'pti. Juda ham baland bo'lgan pashta steshkalar. Qaranglar mana. Juda ham zo'r bo'lgan steshkalarni qaranglar. Baquvat pashta 50 santimetrlar bo'lib ketgan mana bu bundan bitta. Tashlab bo'pti lekin. Zo'r bo'pti lekin. Ichkarilar nima bo'ldi ranglari? Ranglari bir bor qaldik. Doğrulasa pardalarda nimalari kepti. Bu pechkani kim olib keldi? 85'ler nimalar gilam olib kelganlar. 85'ler ey aytmoqchi pechka bilan mana olib kelgan. To'g'rimi? Termiz olib kelgan 85-yillar. Boyg'undi qishlog'idagi. Yehi, mana do'stlar, uyni qaranglar, uyni. Bitta rang bersak bo'ldi, hozir rang olib keldim. Sariqroq rang. Menimcha juda ham chiroyli ketadi. Bo'yagandan keyin bu gilamni 85-yil akalar, ya'ni o'sha Boyg'undi qishlog'idagi 1985-yilda tug'ilgan akalar olib kelib berishga mana shu gilamni Alloh rozi bo'lsin, mana shu akalardan ham duo qilib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Eng zo'r, eng chiroyli gilam olib kelib berdi o'zi ham. Mana Temirxon gilamda bu. Bu ham uncha nima turmaydi. Qimmat turadi bu ham. Ochil bo'l, xursandmisiz? Rahmat aytdingizmi? Ha, akalarga. Ha, rahmat. Hammaga rahmat. Ustalarga ham, shu obrazni olib berganlarga ham hammasiga rahmat. Ey qoyil. Suylarda bosh bo'lsin hammasi. Xudo xolasa aytgansiz kesin. Qadrli obunachilar, odam bir xursand bo'lib ketyapti-da. Uyda bo'lurgansan, final to'y yaqinlashyapti. Xudo xolasa ertadan keyin final, ertaga masalliqlar olib kelamiz. Ertadan keyin hammani mana shu uyga, mana shu xonadonga final to'yiga, final to'y nimaga qilamiz bilasizmi? Final to'y ochilish marosimi, imom xatiblar kelib duo qiladi, xatm Qur'on o'qiladi bu yerda. Shuning uchun ochilish marosimi buyursin degan maqsadda bizda o'sha ko'pchilikka, ya'ni mana shu video, mana shu final ibrat bo'lsin degan maqsadda biz mana shu to'y nimani tantanali qilib topshirib beramiz. Chiroyli qilib, ham uy egalari xursand bo'ladi, ham qishloq, ham butun jahondan kuzatayotgan obunachilar bor, xursand bo'ladi o'zini shunaqangi uyini qurib, ya'ni o'z men ham hissamni qo'shganman mana shu uyga deb o'zlari xursand bo'lishadi. Xudo xolasa xursandchilik kunlarida ham video qilamiz deb boshida aytib ketgandim. Bilasizmi Ochil bo'? Xursandchilik xudo xolasa ertadan keyin xursandchilik kunimiz. Nasib xudo xolasa Alloh yetkizdi. İnşallah xudo xolasa bu yog'ini ham qilamiz nasib bo'lsa. Hozir biz mana shu uyni ranglashga harakat qilamiz. Bu uyga sariqroq rang olib keldim. Hozir baho berasizlar. Hozir bu grintovkasini birinchi surtib olamiz. Hozir tayyorladim grintovkasini. Yoqsa like bosasizlar.
Çıralı çıkardım. Daha olası hazır üyemiz. Hani gittik. Bolam oynap gitmedim, gittim rüzgar kemeden. Bolam oynap gitmedim, gittim rüzgar kemeden. Başkalardan kem bulmay, yakşı yaşaş gamadan. Bilsen büyük kuyaşı, pastır yurtun şamadan. Bahar kilse kaytaman, yana biroz işleyin. Kıynalsam hem şu yurtlarda, şu kışını hem kışlayayım. Bolam oynap gitmedim, gittim rüzgar kemeden. Girin topkalarda mana qildik. Chiroyli qilib. Kliye bu girin topkasini qildik. Endi navbat bo'yoqqa. Bo'yashni boshlaymiz. Xonani chiroyli qilib. Hozir ko'rasizlar. Va baho berasizlar. Qiynay yurma onangni. Unga qiyin oson emas. Onangda da sog'inch bor, sendan da ko'p kam emas. Qara onang yig'latgan asl sog'inch g'am emas. Bahor kelsa qaytaman, sen onangga qarab tur. G'amga botib qolmasin, quvonch bo'lib yarab tur. Bolam o'ynab ketmadim, ketdim rozg'or kemadan. Mana bo'yoqlarni qilyatdik. Fatima Zuhrola keldi. Fatima Zuhrola qalaysan? Ko'pchilik sog'inadi, qalaysan? Yaxshimisan, Fatima? Zo'rmisan? Salomlashib qo'y, Zuhra. Assalomu alaykum, obunachilar. Qalaysizlar? Qalaysizlar? To'g'ri turding, ha? To'g'ri. To'g'ri. Nima gaplar? Maktabda o'qiyapsizlarmi? Chiroyli. Sen-chi, Zuhra, Fatima? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Uy yoqyaptimi senga? Hmm. Janoza opa mana shu yerda. Janoza opa qanday? Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? O'zbek yurtiga kelgan musafirlar, assalomu alaykum. Sizlar ham yaxshimisizlar? Sizlarga rahmat. Mana sizlar nima uchun niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizni bizlarga bergan, sizlarga Alloh bundan da ziyoda bersin. Farzand so'raganlarga farzand, bemorlarga shifo bersin. Har kimki ham niyat qilgan bo'lsa, hamma o'z niyatiga yetsin. Allohim sizlarni o'z panohida asrasin. O'z panohida asrasin. Hamma o'z uyiga kelib, har doim to'y tomoshalar qilsin. Shunda hammani yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, yomon kunlari bo'lmasin. Hammaga rahmat. Hammani nasib bo'lsa 21 oktyabr 16:00 da finalga taklif etamiz. Hamma butun dunyoni, bizlarni ko'rib turganlar,
ne kurdum, tanıgım, tanımayanlarını boyunda halkına ham taklit etmez. Misafirler sizler, ham kilinizler, ham mege rahmet. Bizden şunca kıldınız. Rahmet. Bunda olası, barchani taklif qilamiz. Uy ish jarayonida faqat bo'ya ishlab qolgan. O'zi oz qoldi, bo'ya bo'ldi deb ko'rsatdi. Bu uy sariqroq rangda bo'lyapti. Bu uylarimiz salatli rangda bo'ldi, yaxshi rangda. Fatima zabolarga yaxshi degan umiddamiz, to'g'rimi? Sizlar orzudagi uy bo'lyapti haqiqatan? Chiroyli bo'lyaptimi? Rahmat barchaga qo'llab-quvvatlab turgan jarayonlarni kuzatib boramiz. Va nihoyat mana ko'rib turibsizlar, sariq rangga bo'yadik. Yoqqan bo'lsa aytasizlar, avvalambo bizaga yoqqandan ko'ra ochiq bo'l bilan shahnoz bo'lmi yoqsa bo'ldi, to'g'rimi? Shunday, har bo'ladi, yaxshi-ku. Zo'rmi? Yoqdimi? Ochiq bo'l. Yaxshi, zo'r. Hozir bu quriydi, hali sap sariq bu quriydi. Hozircha yaxshi ko'rinmayapti-da bu. Yoqdimi shahnoz aka? Şimdi askalık da olsa arka taşkarsını boyasak bu oldu şimdi benimce. Taşkarlığını boyasak hazırca bürçeklerini yine çutka bile boş koltuğum boyayıp çıkılardı. Bence bürçekleri hemen bürçekler şu kaldı fakat. Bugün işimiz şuradan ibaret. Bu da olsa ertadan keyin shanba kuni hamma kutib qolamiz. Ertaga bozor uchun qilamiz. Agar vaqtimiz bo'lsa yoki ertadan keyin iltimos do'stlar kelinglar, mana shu final to'yimizga taklif qilamiz. Barcha-barchani inshaalloh barchani kutamiz. Xudo xolisa kelasi degan umiddamiz. Mana shu Boyg'undi qishlog'i, Koson tumani. Telegramda lokatsiyalarni tashab qo'yaman. Nasib bo'lsa shu yerda mana bu yerda stol to'qilamiz. Bu yerda chiroyli qilib o'yin kulgu, bu yerda san'atkorlar xullas bir chiroyli qilib osh qilamiz. Oshda bilan beramiz deyapmiz. Nasib bo'lsa kelinglar, xudo xolasa. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun oqlanadi bu. Nimaga oqlanmadi deb kommentariyaga yozmanglar. Bugun oqlaydi, xudo xolasa. Oqlaymiz. Nasib bo'lsa boshlaymiz, ha? Oqlash. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Xayr. Xudo xolasa finalda ko'rishamiz.